qana qilib ingliz tilida reading, ya'ni o'qish qobiliyatini rivojlantirish xohlasangiz, albatta mana shu videoni oxirigacha ko'ring, shunda hamma ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Bo'lmasam, ketdik. Okay. Okay. Hammaga assalomu alaykum. Bugun mana sizlar bilan tabiat qo'ynida video yozyapmiz sizlar uchun. Bugungi mavzuyimiz reading rivojlantirish. O'zingizning reading qobiliyati sizni ingliz tilingizni boshqa qobiliyatlarni ham rivojlantirishga yordam beradi, chunki reading bu input basedga kiradi ingliz tilida. Shuningdek, fluency, vocabulary va comprehension kabi qobiliyatlarni ham rivojlantirishga yordam beradi. Hozir men sizlarga o'zim tuzib chiqqan ketma-ket maslahatlarni ulashmoqchiman, aynan reading qobiliyatini rivojlantirish uchun. Birinchi maslahat bu bitta maqsad qo'yib olish kerak. Odam o'ziga reading qobiliyatini qanchalik darajagacha chiqarib ola oladi. Misol uchun, kimdirda so'z boyligini oshirish uchun reading kerak bo'ladi. Kimdir uchun qaysidir maxsus mavzuda ko'proq so'z boyligini oshirish xohlaydi. Masalan, siz biznesga qiziqasiz yoki bo'lmasam yuridik sohasiga yoki tibbiyot sohasiga qiziqasiz, aynan o'sha soha bo'yicha o'zingizni lug'atingizni kengaytirmoqchisiz. Ushna holatda reading qilishingiz mumkin. Shunga o'xshagan aniqroq bitta maqsad qo'yib olish kerak odam. Xo'p, ikkinchi sizlarga beradigan maslahatim, haftada necha kun va necha soat yoki bo'lmasam necha minut o'qiysiz kitob, ya'ni matn o'qiysiz, reading qilasiz. Shu narsani aniqlashtirib olishingiz kerak. Chunki odamlar bor, onda-sonda reading qiladi, bir oyda bir, bir haftada bir yoki bo'lmasam umuman juda ham kam qiladi. Faqat bir kunda, bir haftada bir marta soatlab reading qilsam va kun bo'yi boshqa kunlari reading qilmasam yetadi deb o'ylaydi. Buni qilish kerak emas. Bir haftada 8 soat o'tirib reading qilgandan ko'ra, aksincha kuniga 20 minutdan har kuni reading qilish afzalroq. O'shaning uchun aniq bitta vaqt o'rnatib oling o'zingizga. Agar mabodo siz reading qilishni boshlashga qiynalayotgan bo'lsangiz, oddiyroq, osonroq kitoblardan, oddiyroq matnlardan boshlang. Masalan, hech bo'lmasa bir kunda 5 minut, 10 minut o'qishni odat qiling. Bir bet, ikki bet. O'shanda bu narsa sekin-sekin oson bo'lgandan keyin qiyinlashib odatga aylanadi. Endi sizlarga reading qilish uchun har xil strategiyalarni ulashmoqchiman. Birinchi, bitta matnni tasavvur qilamiz. O'sha matnni o'qishimizdan oldin uni preview qilishingiz kerak. Ya'ni preview degani bu oldindan o'sha matn haqida qisqacha ma'lumotga ega bo'lish. O'sha matnni sarlavhasi, birinchi abzatsi, yakuniy o'sha conclusion deydi, o'sha xulosaviy abzatslari. Shular nimalardan iborat? Ozgina ko'z yugurtirib chiqish kerak. O'zbek tilida aytganda preview degani bu ko'z yugurtirib chiqish. Ko'z yugurtirib chiqqaningizda o'sha matn nima haqidaligini tushunasiz. To'liq matnni o'qishdan oldin. Ikkinchi strategiya bu skimming deyiladi. Skimming bu masalan, o'sha bitta katta matn bo'lsa, u matnni donalab har bitta gap ichidagi ma'nosini, mantig'ini chiqarish emas, aksincha tezroq ko'z yugurtirib o'tib ketish, ya'ni sochun skimming deganda qo'l bilan yoki bo'lmasam ko'z bilan tez-tez skimming qilib, qatorma-qator o'tib ketiladi. Mana shu narsa reading qobiliyatini rivojlantirishga, skimming qilishga yordam beradi. Endi yana bittasi bor, bu scanning. Scanning bu maxsus bitta keywordlarni, ya'ni bitta qaysidir so'zlarni olib o'sha so'zlar bo'yicha so'z qidirasiz-ku, IELTS reading qotganda ham scanning qilasiz. Ya'ni keywordlarni qidirishga shu kiradi. Sizlarga beradigan yana bitta maslahatim, bu bitta matnni o'qiyotganingizda agar mabodo yangi so'z chiqib qolsa, o'sha so'zlarni lug'atdan albatta tarjimasini chiqarib daftarga yozib qo'yinglar. Chunki daftarga yozsanglar, o'shanda ham esingizda qoladi o'sha so'zlar va sizni so'z boyligingizlar qatoriga o'sha so'zlar qo'shiladi. Undan tashqari, misol uchun bitta matnni chiqaryapsiz, o'qiyapsiz gap, o'qib chiqqaningizdan keyin matnni misol uchun period qilasiz, to'g'rimi? Bitta matnni gaplarni o'sha period qilganingizdan keyin ketma-ket bitta bir 5 marta o'sha narsani takrorlash kerak. Tasavvur qilamiz, misol uchun siz bitta matnni o'qiyapsiz. Birinchi qiladigan ishingiz o'sha o'qiyotgan matningizni ma'nolarini chiqarib chiqish. Ya'ni yangi so'z chiqsa, o'sha boya aytib o'tganimda yangi so'zlarni tarjima qilasiz. Tarjima qilganingizdan keyin to'liq ma'no chiqqandan keyin o'sha narsani 5 marta takrorlab chiqish kerak. 5 marta takrorlaganingiz sizga o'sha matn haqida to'liq tushunchani beradi va undan tashqari so'z boyligingiz oshishiga ham bu narsa yordam beradi. Sizlarga beradigan oxirgi maslahatim bu o'sha
o'qigan mavzuingizdan nimani tushungan bo'lsangiz, o'sha narsa bo'yicha xulosa sifatida note taking qilish, ya'ni bitta qog'ozga yoki daftarga o'sha matn haqida o'zingizni fikrlaringizni writing qilish, ya'ni yozish. Bu sizga o'zingizni fikringizni ingliz tilida bayon qilishga ham yordam beradi va undan tashqari mabodo sizni do'stlaringiz bo'lsa, ingliz tilini biladigan yoki o'z ingliz tilini o'rganayotgan o'sha do'stlaringizga yoki ustozingizga o'sha matn haqida o'zingizni fikringizni ingliz tilida gapirib bersangiz ham bo'ladi. Bu xulosa qilish sizga o'sha matndan kelib chiqqan mantiqni qanchalik yaxshi tushunganingizni beradi. Do'stlar, sizlardan bitta iltimosim bor. Shu paytgacha videolarimni kuzatib kelgansizlar, kanalga obuna bo'lgansizlar. Obuna bo'lganlarga rahmat deyman, chunki shu kanalni o'sishiga hissa qo'shgan hisoblanasizlar. Xabaringizlar bor, ko'rib turibsizlar. Men shu paytgacha bu kanalga hali reklama ham olmaganman, tayinli. Misol uchun bu videoni ham reklamasi yo'q. O'shaning uchun sizlardan iltimosim bor bitta. Mana shu videoga iloji boricha like bosib va izohga aynan mana shu mavzu sizga qanchalik ma'qul kelgani, bu mavzu bo'yicha siz o'zingiz fikrlaringiz bo'lsa, fikrlaringizni izohda qoldirishingizni, kommentariy yozishingizni xohlayman. Va men videolarimni ko'rganman, примерно 50-55% shu videolarimni ko'radigan odamlar kanalga obuna bo'lmasdan kuzatadi. O'shaning uchun iloji boricha kanalga obuna bo'linglar, chunki bu videoni boshqa odamlar ham ko'rishiga hissa qo'shgan bo'lasizlar va undan tashqari kanalimizda aynan ingliz tilini o'rganish bo'yicha juda ham ko'p foydali videolar bor. Shu paytgacha 80 dan ortiq videolar chiqarganmiz. O'shaning uchun bemalol kanaldagi videolarni ko'rib chiqsanglar bo'ladi. Sizlar bilan Kamina Farhod Hakim bo'ldi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha. Okay. Okay.